Qadirli teletomoshabinlar, jonli efirda Assalom O'zbekiston ko'rsatuvini davom ettiramiz. So'nggi kunlarda Islomiddin sun'iy intellekt tushunchasi quloqimizga ko'p bora chalinyapti va aynan mana shu yo'nalishda qo'lga kiritayotgan yutuqlarimiz ham talaygina. Va bugun biz studiyamizga mana shunday faxrlanishimizga arzirli bir sabablarni, muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritgan yoshlarimizdan birini taklif etganmiz. Juda ham to'g'ri aytdingiz, aslini olganda yurtimizda mana shunday iqtidorli yoshlar juda ham ko'p, lekin ularning orasidan saralab oldik. Kelgusi dasturlarimizda albatta boshqa ixtiro egalarini ham studiyamizga taklif etamiz. Demak, bugungi studiyamiz mehmoni Toshkent davlat moliya instituti talabasi Javlonbek Yaxshiliqov bilan bugun studiyamizda mehmon sifatida taklif qilganmiz ularni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelibsiz, kayfiyatlar qanday? Ko'rdik studiyamizda. Marhamat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi yetib keldingizmi? Erta tongdan uyg'onishga qiynalmadingizmi? Turish odat. Odat bo'lib qolganmi? Hozirgi yoshlarda g'ayrat-shijoatga boy, hozirgi yoshlar. Javlonbek, qalay kayfiyatlar? Salomatligingiz bilan. Avvalambor, assalomu alaykum. Studiya mikrofonlar qarshisiga taklif qilganlaringiz uchun rahmat. Kayfiyatlar a'lo darajada. Bizda doim ertalabdan yaxshi kayfiyat bilan innovatsiyalar qilish, ixtirolar qilish jo'shqin holatda turamiz. Xo'sh, demak, sun'iy intellekt mavzusida jonli intellekt boshlovchilar bilan suhbat qilishga tayyorsiz? Tabiiy intellekt. Tabiiy intellekt. Aha. So'nggi kunlarda o'zingiz ham o'qib guvoh bo'lgan bo'lsangiz kerak, ijtimoiy tarmoqlarda sun'iy intellekt tufayli 300 million unga yaqin ish o'rni yo'qolib ketishi mumkin degan ma'lumotlar tarqaldi. Ha. Siz ham aynan mana shu sohada faoliyat yuritayotgan yosh mutaxassis sifatida bunga qanday munosabat bildirdingiz? Bu haqiqatga qanchalar yaqin? Endi bu sohada o'rganuvchi sifatida shu narsani ma'lum qilishim mumkinki, sun'iy intellekt o'zi qanaqa? U sun'iy intellekt bu olimlar tomonidan o'rganib chiqilgan ma'lumotlar asosida ishlaydigan o'rgatilgan model hisoblanadi. Ya'ni qanday insonlarni ishdan bo'shatadi? Juda ko'p savollar, juda ko'p muzokaralarga sababchi bo'ladigan bu savol va bitta narsani aytishim mumkinki, sun'iy intellekt qanday insonni ishdan bo'shatadi? U o'zini fikriga ega bo'lmagan insonlarni ishdan bo'shatadi degan desak adashmagan bo'lamiz. Chunki avvalambor sun'iy intellektga ta'rif beradigan bo'lsak, sun'iy intellektni o'zi nima? Oddiy qilib aytganda, ma'lumotlarni, juda ko'p bo'lgan ma'lumotlarni sizga kerakli holatda taqdim qiladi. Ya'ni sizga kichik bir ketchup bo'lagi kerak bo'lsa, juda ham ko'p bo'lgan ma'lumotlar, juda ham katta bo'lgan pomidorlardan tayyor bo'lgan ketchupni sizga taqdim qiladi. Bu sizga kerakli holatda. Internetda izlamaysiz, oddiygina so'raysiz va shunday holatda taqdim qiladi. Endi insonga berilgan shunday bir oliy ne'mat bor, ya'ni nozik xilqat desak ham bo'ladi, bu ong masalasi. Ongni hech qachon biz texnikaga o'gira olmaymiz. Hozirgi holatda ishdan bo'shatadigan holatga yetib kelmadi va shunday holatda kelajakda kelishi mumkinki, ish o'rnini bo'shatadi. Faqatgina o'z fikriga ega bo'lmagangina insonlar. Masalan, hozir qolar ekansiz joyingizdan. Ha, shunday siz ham qolar ekansiz. Javlonbek qoladilar. Hozirgi suhbatda bo'ldiki, qanaqa rassomchilik sohasi. Rassomchilik sohasida ham hozirgi kunda juda ham kuchli bo'lgan sun'iy intellektlardan bittasi Midjourney. Sizni tekstingizga qarab rasm chizib beradi. U bir necha soniya, bir necha daqiqalarni oladi. Bu rassomlardan ko'ra kreativ fikrlaydi. Lekin bitta narsa, uni ongi yo'q. U o'zida bor ma'lumotlarni generatsiya qilib beradi. O'zida bor holatini. U yangilik yaratmaydi, yangi narsa qilmaydi. Tengdoshlarim orasida shunaqa savollar va muzokaralar bo'ladiki, undan kelajakni so'rash. Ya'ni olimlar o'rganib bo'lmagan ma'lumotlarni so'rash, masalan, qora tuynuklar haqida. U narsa bizda yo'q. Uni tushungan odam biladi. Ya'ni u narsa odam o'rganmagan-ku, u modelga o'rgatilmagan-ku degan savol. U kelajakni so'rash esa u kelajakni so'rash u juda ham aqlsizlik. Kelajakni so'rashning o'zi xato. U oddiy model, oddiy algoritmlar birikmasi, oddiy bir birikma. Shunday desak, mubolag'a bo'ladi. Javlonbekni hozir so'zlashlariga, ularni xatti-harakatlariga qarab, ularni bir boshlovchilik borasida ham sinovdan o'tkazib ko'rish kerakmi-ken degan xayol o'tyapti-da shaxsan mendan, bilasizmi? Chunki insonni o'zidagi bor tajribasini, bilimini, o'zidagi bor ma'lumotlarini ikkinchi bir insonga yetkazib berish ham katta mahorat. Sizda mana shu mahorat juda ham yuksak darajada rivojlanganda, bunga maxsus ta'lim olganmisiz bu yo'nalishda yoki bu tug'ma iqtidormi? Bu ko'pincha qanday holatda bo'ladi? Bizda trenirovka deyiladi, ya'ni
siz o'z proyektlaringizni boshqa bir insonlar, boshqa bir innovatorlar, innovatsion g'oyaga bo'lgan investorlarga taqdim qilasiz. Unda sizni g'oyangizni yetkazib bera olishingiz juda ham muhim narsa. Birinchi soha sizni bilmaysiz, sizni qilayotgan innovatsiyangiz bitta palla bo'lsa, ikkinchi palla uni boshqa bir insonga yetkaza olishdir. Yetkaza olmas ekan siz ikkinchi palla kerak yo'q. Yetkazib berib, odamlarni ishontirib, odamlarga kerakli ekanligini isbotlay olish ham bitta mahorat. Bunday soha innovator, ixtirochi yoshlarga kerak. Zarur. Zaruriy. Davr taqozosi, zamon taqozosi. Tushunarli. Endi bugungi kunda o'zingiz ham o'sha sanoatda deymizmi, maishiy hayotda deymizmi, endi bilmadim, qaysidir sohada insonlarni o'sha mushkulini oson qiladigan yangi innovatsion loyihalar qilgansiz. Marhamat, shular haqida gapirib bering. Asosan qora tunikni qo'y. O'zimizni gaplashamiz. Asosan men bu sohaga kirib kelganimga juda ko'p vaqt bo'lmadi. O'rganishni boshlaganimga 1,5 yil bo'ldi. Unday olib qaraganda bu sohaga kirib kelib, innovatsiyalar qilish boshlaganim. Bu loyihalar bo'yicha juda ham ko'p ishlar qilmadim-ku, lekin o'zimga yarasha ishlar qilganman. Proyektlarim bor. Hozirgi kunda birinchi bo'lgan muvaffaqiyatli loyihalarimdan biri surdo alfbosi tarjimoni. Ya'ni gapirishida va eshitishda nuqsoni bo'lgan insonlarni qo'l xatti-harakatlari orqali tarjima qila oladigan sun'iy intellekt algoritmini tatbiq qilib, u narsani olib chiqqanman. Va hozirgi kunda yarim yil davomida ishlab chiqayotgan va bu ham muvaffaqiyatli loyihalarimdan biri sun'iy intellektga asoslangan industrial arm robotni nuldan terib chiqqanman. Va hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasiga tatbiq qilmoqchi bo'lgan yana bir loyihamiz bor. Ya'ni respublika daraxtlarini sun'iy intellekt orqali sanash algoritmini ishlab chiqish jarayonidamiz. Daraxtlarni to'liq monitoring qilish, kelajakda qaysidir joyi kesilgan, qaysidir joyida nuqsoni bordir. Masalan, statistik ma'lumotlar tezkor kerakdir. Bunday ma'lumotlarni sanash uchun sun'iy intellekt kerak. Sun'iy intellekt orqali bir necha daqiqalik boringki yarim soat ichida butun O'zbekistonni statistik datalarini olish imkoniyatiga ega bo'lishimiz mumkin. Jalolbek, mana shu loyihalarni amalga oshirish uchun sizga nima kerak bo'ladi yoki kimni qo'llab-quvvatlovi kerak bo'ladi? Asosan bu holatda qolib ketish kerak emas. Ha, bu holatga kelishimizda ustozlarimizning juda ko'p mehnati bor va ikkinchisi shijoati hech qachon to'xtamaslik kerak. Bizda asosan imkoni yo'q narsalarni imkoni bor qilish, ya'ni hayotni yaxshilash. Yashashni yaxshilashga qaratilgan. Umuman olganda, mening asosiy maqsadim umumaniga yaxshilashga qaratilgan. Ya'ni nima qilsam yaxshiroq bo'ladi. Nima qilsamki odamlarga foyda beradi. O'sha narsa. Imkoni yo'q narsalarda izlansam men xohish bo'ladi-yu, masalan, o'zingizda ishingizdan qoniqish. Nimanidir yechimini topdim-ku deb xursand bo'lib qo'yasiz. Mayli, uni tatbiq qilinmasin, O'zbekistonda joriy qilinmasin, lekin xursand bo'lasiz. Bu narsadan xursand bo'lib shijoat olasiz. Mayli siz yutqizing, mayli siz pullaringizni yo'qoting, mayli siz vaqtingizni yutqazing, lekin siz nimanidir yechimini topdingiz. Kimdir kelajakda foydalanmas, lekin siz birinchi o'rinda harakat qilasiz. Shijoatingizni bag'ishlaysiz. Shunchaki telefonda kunni o'tkazish ham mumkin, kitob o'tkazish ham mumkin, yangilik qilish ham mumkin. Yutsang olib bo'lasan, yutqazsang bu tajriba. Ha, shunday. O'zi aslida har birimizning hayotimizdagi mana shunday qoqilishlar, turtilishlar, yiqilishlar, muvaffaqiyatsizliklar bizni yanada olmos singari sayqallanishimizga xizmat qiladi. Mana bugun Javlonbek ham kam bo'lmayaptilar. Buni samarasini ko'ryapmiz, natijasini ko'ryapmiz. Quvonyapmiz, faxrlanyapmiz Javlonbek siz bilan. Bundan tashqari bizda yana shunday ma'lumot bor. Xalqaro qushlar kuni doirasida bo'lib o'tgan tadbirlarda ham birinchi o'rinni olgan ekansiz-da. Qaysi loyihangiz bilan ishtirok etgandingiz? Innovatsion qush loyiham bilan. U qanaqa holatda edi? Xuddi arin kabi olti burchakli bir-biriga qovushib keta oladigan qush inini qurganman. Unda inkubatsiya ham bor, ya'ni parranda grippini davolash imkoniyatiga ega bo'lgan texnologiyadan foydalanganman. Ya'ni infrared lampalari va unga energiya bilan ta'minlaydigan quyosh panellaridan foydalanganman. Uni asosiy arxitektura va dizayni bitta qush inini daraxtga ilsangiz, ostiga bir necha qush inini yana qo'shib ketaverasiz. Ya'ni daraxtni qoqish, daraxtga yana ozor berish shart emas. Boshqa qush inlariga birlashtirasiz. Bu uni shunday holatda keladiki, dizayn jihatida ham, masalan, xonalarga interyer jihatidan ham o'sha narsalarni imkoni bor va shunda mutlaqo birinchi o'rin va o'zimni tengdoshlar birinchi o'ringa olgan tengdoshlarim ham bor va shular ichida birinchi o'rinni
Barakallah, çin yürekten tabriklayımız. Bu boşlanışı, Javlon Bey, oldinda sizni juda ham katta marralar, zafarlar kutib turibdi. Sizni bugungi kunda qo'lga kiritayotgan yutuqlaringizni ko'rib, eng avvalo ota-onangiz suyunishadi. To'g'rimi? Ustozlaringiz suyunishadi. Mana hozir to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda sizda imkoniyat bor. Mana to'g'ringizdagi kameraga qaragan holatda ularga qalbingizdagi eng go'zal izhorlaringizni, tashakkurlaringizni bayon etishingiz mumkin. Avvalambor shu kunga yetkazganiga Allohga shukrlar bo'lsin kim. Shu holatda hozir hayajonlanib, onajonimlar, otajonimlar ko'ryaptilar. Avvalambor jiddiy ham katta rahmat aytaman. Doim meni qo'llab-quvvatlaganlar. Moliya sohasida bo'lsam ham, boshqa sohada bo'lsam ham dadam doim poddeshka qilgan. O'g'lim qaytma, sinsang ham men turibman. Doim qaytma dedi. Shijoatingni tushirma. Juda ko'p mag'lubiyatlarga erishganimda dadam shunday aytganki, kerak bo'lsa SpaceX kompaniyasining egasi Elon Musk ham yiqildi-ku, milliardlab dollarini yo'qotdi-ku. Nega sen yo'qotishing kerak? 5-4 mingni yo'qotding, vaqtingni yo'qotding. Yillarini yo'qotgan insonlar bor, yo'lidan adashgan insonlar bor, milliardlab dollarini yo'qotgan insonlar bor. Seni qaytishing kerak emas dedi. Doim ko'plab innovik ko'rik tanlovi bo'lganda yutqizganimda dadamni juda ham gaplar esimdan chiqmaydi. Seni yutqazishga haqqing yo'q, hayoting juda ham oldinda dedi. Va onajonlar juda ham mehribonlar. Doim meni paydashga qilib, doim studiyadan oldin ham gaplashib, juda ham rahmat aytaman. Onajonim, otajonim, sizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Doim aytsam-da, sizlarni ishonchingizlarni oqlash uchun doim harakatdaman. Shu jumladan meni ustozlarim bor. Ustozlarim juda ham katta mehnat qilishdi, meni ustimda ishlashdi. 19 yosh bo'lsam-da, shu natijaga erishishim uchun juda ko'p insonlar atrofimdagi, yonimdagi do'stlarim bor va juda ham ko'p ustozlarim, shogirdlar tushganlarim, hammasi meni kelajagim uchun harakat qilgan insonlar uchun juda ham kattakon rahmat aytaman. Boringizlarga shukr, Alloh rozi bo'lsin barchalaringizga. Rahmat. Juda ham qiziqarli, juda ham bir shiddatli suhbat bo'ldi. Men afsus, jonli efirdamiz.